Hojatxonadan chiqqaningizdan keyin ham bir nechta tomchi peshob aynan ichki kiyimga tomib qolish holati yoki tahoratni buzuvchi holatlar kuzatilyapti. Bu holat nafaqat kiyimingizni, balki gigiyenik jihatdan ham sizga hayot sifatingizga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bugun men sizga ushbu muammodan, ya'ni bunday yoqimsiz muammodan uy sharoitida qanday qilib butunlay xalos bo'lish bo'yicha 3 ta sinalgan usulni ko'rsataman. Xo'p, birinchi navbatda davo choralarini qilishdan oldin bu haqida ozgina tushuncha berib o'tmoqchiman. Ya'ni nimani hisobiga bu holat kelib chiqib qoladi? Ko'pchiligimiz noregulyar jinsiy aloqa qilamiz. Ya'ni jinsiy aloqani o'z vaqtida bo'lmasligi aynan prostata bezidagi ishlab chiqarilayotgan suyuqlikni o'z vaqtida tashqariga chiqmasligiga sabab bo'ladi. Bu esa o'z navbatida yallig'lanish, shish holatlarini keltirib chiqaradi va ma'lum bir tomchilar qolib ketadigan skladkalar paydo bo'lishligi mumkin. Yana kimlardadir o'troq hayot, harakatsizlik, doimiy ravishda umuman harakat yo'qligi natijasida kichik chanoq a'zolariga tegishli bo'lgan o'sha sfinkterlar, ya'ni siydikni ushlab turuvchi miya boshqaradigan ichki sfinkterni bo'shligi hisobiga ma'lum bir tomchilarni qo'yib yuborishi mumkin. Yana kimdadir prostata bezida adenoma, prostatit kabi muammolar, bular ham o'z navbatida aynan mana shu tomchilashga sabab bo'luvchi faktor hisoblanadi. Endi to'g'ri, ba'zi bir kasalliklarni dori-darmonlar orqali davolaymiz. Lekin buni o'zi yetarli emas-da, aynan men sanab o'tgan sabablarda qo'shimcha uy sharoitida qilinadigan chora-tadbirlarni qilishlik bu muammodan butunlay xalos bo'lishga olib keladi. Birinchi yechim bu albatta qovuqda joylashgan aynan o'sha muskullar va sfinkter klapanlarni mustahkamlash. Bular mashqlar yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni o'zi maxsus mashqlar bor. Bu mashqlarni doimiy ravishda qilib yurish aynan o'sha muskullarni, tonusini, kuchini yaxshilab beradi. Va buni hisobiga sizda qovug'ingizdagi peshobdan keyingi holatda mahkam ushlab turadi klapan. Endi bu mashqlarga nimalar kirishi mumkin? Umuman olganda Kegel mashqlari sizga yordam beradi. Ya'ni aynan o'sha muskullarni rivojlantirishga qo'shimcha yordam beruvchi bu unikal mashqlar siz uchun 3 oy regular qilganingizda effektni ko'rishni boshlaysiz. Bu ereksiyangizga ham qo'shimcha yordam berishi mumkin. Shuning uchun bunday mashqlar uchun vaqt ajratish sizlar uchun koni foyda. Yana bir ideal bir mashq bor. Oddiygina qo'pol qilib aytganda ko'tni qisish mashqi. Ya'ni bu nima degani? Maksimal darajada muskullar sfinkterini qisasiz, напряженный holatda ma'lum bir vaqt ushlab turasiz, qo'yib yuborasiz. Yana qisasiz, ushlab turasiz, qo'yib yuborasiz. Mana shu tarzda ushbu muskullarni ishlashga majbur qilasiz. Bu esa sizga aynan siydik tomchilab qolishini oldini olish uchun eng katta yechimlardan biri. Ikkinchisi, bu har doim aynan uylangan yigitlar hamda erkaklar uchun regular jinsiy aloqani ta'minlash. Oramizda ish bilan bog'liq yoki oilaviy munosabat bilan bog'liq holatda ko'proq tanaffus bo'lib qoladi. Regular jinsiy aloqa qilib kelasizda, nimadir sabab bir hafta, 10 kun, bir oylab aloqa qilmasdan yurishga to'g'ri kelib qoladi. Aynan bu belgi sizlarga mana shu yallig'lanish jarayonlari, zastoy deydi, dimlanish holatlarini olib kelib qo'yadi. Bu holatni oldini olish uchun esa aynan imkon darajasida regular jinsiy aloqani ta'minlashinglarni taklif qilamiz. Uchinchisi va hozirgi kunda ko'pchilik e'tibor qaratmaydigan yana bitta usul bu aynan siydik kanalni massaj qilish. Bu qanday bo'ladi? Hojatxonaga kirdingiz, peshob qildingiz. Kimlardir o'tirib albatta, yana kimlardir tik turib peshob qilish mumkin. Mana shu vaqtda qo'l bilan siydik kanal bo'ylab harakat, ya'ni oddiy tilda massaj, harakat qildirish siydik kanal ichki bo'shlig'i, prostatik qismlarida qolib ketgan tomchilarini avtomatik tarzda chiqib ketishiga yordam beradi. Bu esa o'sha tomchilashni oldini oladi. Tahoratdan keyingi holatda ham juda ham samara beradi. Shu yerda sizlar uchun juda ham bir qiziqarli ma'lumot aytib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda ommalashib borayotgan, trendga aylanib borayotgan egarlar,
avtoegarlar. Mana ko'ryapsizlar, siydikni muammolari, peshob bilan bog'liq prostatit, erektil disfunksiya, uni o'qib tashlaydi, buni bo'qib tashlaydi, adenomani davolab yuboradi degan gaplarga duch kelyapsizlar. Bu egarlar sizlarga bunday imkoniyatlarni bera olmaydi, ming afsuski. Umumiy tilda tibbiyot nuqtai nazaridan bu narsani tushuntirib beraman. Ya'ni siz egarga o'tirasiz, ma'lum bir vaqt o'tiribsiz. Tasavvur qiling, siydik kanal bor, undan keyingi fassiyalar deydi, to'qimalar bor, undan keyin yog' qavati, undan keyin teri joylashgan. Где-то mana shuncha orada joy bor. Endi siz egarni ustiga o'tirdingiz, bosildi. Aynan uzoq vaqt egarni ustida o'tirganingizdan keyin ana shu sohadagi qon aylanishida ishemiya deydi bizning tilda, siqilish holati bo'ladi, qon yaxshi aylanmaydi. Sizga bu aslini olganda avtoegar ot misolida, otni egari misolida tasavvur qilishingiz mumkin. Lekin undan farqli o'laroq otda o'tirganingizda harakat bo'ladi. Harakat hisobiga u ishemiya kuzatilmaydi. Faqatgina harakat qonni yaxshi aylantirib berishi mumkin. Lekin bu egarlarda siz bir joyda o'tirasiz, harakatsiz holatda bo'lasiz. Shuning uchun bu sizga zararga ishlaydi foydadan ko'ra. Lekin tasavvuringizda ikkovi bir xil mexanizm deb o'ylaysiz. Shuning uchun bunday egarlarni mutaxassis sifatida afsuski tavsiya qila olmayman. Va imkon darajasida boshqa tabiiy yechimlardan foydalanganingiz ma'qulroq. Ya'ni harakat, Kegel mashqlarini yo'lga qo'yganingiz siz uchun manfaatliroq bo'ladi. Agarda bu borada qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Urolog, androlog sifatida beradigan asosiy tavsiyalarim mana shular. Imkon darajasida sizlar uchun foydali bo'lgan, uy sharoitida tashkillashtirish imkoni bo'lgan tavsiyalarni berib borishga harakat qilamiz. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Boshqa kasalliklar bo'yicha keyingi videolarimizda to'xtalib o'tamiz.